Usta bobo! Usta bobo! Ha, tinchlikmi? Uydagisi kelyapti. U Ha, usta hormali. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Alaykum. Ko'rdingmi? Ha, bu tez bitiruv nima edi? Ha, nasib etsa mana bitib qoldi. O'zi kamroq ishimiz qoldi. Ha, birinchiga to'y boshlaganman. O'g'il sen sunnat to'yi. Nasib etsa aka, shogirdlarim ko'p, birinchiga обязательно успеть qiling. Javobmi? Javob mana. Keling mana. Usta, bu shogirdingiz nima ish qiladi o'zi? Bu kafel kesib bersa jahon chempionati bu. Qani kessin, qani bir ko'ray, Kes qani. qani. Tichyapti-ku. Shoge. Sharmanda qo'ydim-ku. Usta, ha, bu shogirdlarni maqsadingiz bu nima ish qilyapti? Bu tez ishlash bo'yicha birinchi o'rinni olgan bu. Ha, usta, ha, shogirding bir soatdan beri chiqqan yo'q. Nima qilyapti bu yoqda u? Manimcha u tezkor edi, lekin manimcha u rekord yangilabdi deymanda. Usta, bu shogirding nima ish qilyapti? Bu shogirdim сварщик bu. Yo'q, сварщик faqat. Bu temir, hattoki temirga jo'y kelsa odamni ham odamni сварка qilyapti. Yo'q, bu karomatini ko'radi, qani? Shogird nima ish qilib qo'yding? Uydagisi qani? Usta, bu shogirding boshiga bitta balo ekan-ku.